uyquni yaxshilaydi. Yana nima desam bo'ladi? Ovqat hazm qilish yaxshilaydi. Modda almashinuvini eng kerakligi. Oldin ham shu bolalar shuni olib kelishgandi, voy rahmat deb xursand qolganimga bu safar ko'pni qilib olib kelishdi. Sog' bo'lsin. Farzandlarimni do'stlari, birodarlari omon bo'lsin. Shunchalik bizni o'ylab, ota-onasiga yoquvdi shu narsa deb yana olib kelishganiga xursand bo'ldim. Mana. Buni yaxshilab mana shunaqa qilib o'g'irchasida yanchib, Qo'rgina, hidiyam zo'r. Ajoyibdi. Yoshligimda onamlar attorlardan olib kelardilar-da buni. Zafaron choy deb biz kasal bo'lib qolsak ichirardilar. Hamma kasallikka davo deb o'ylashganmi, bilmadim endi. O'sha hidi ratatuy bo'ladi menga, yoshligimni eslatadi. Shu onamlardan keyin biz hech ichmagan ekanmiz. Ta'mi esimdan ham chiqib ketgan ekan. O'tgan safar olib kelishganda o'sha narsani his qildim-da. Bolaligimdagi ichgan haligicha mana ajoyibdi, qarang. Uchida mana gulli bilasizmi? Hamda urug'idan gulli ichidan bundan nishla chiqadi. Buni nima ham derdi-da, fantalada. O'sha narsalarni terib quritilganda. Mana buni bunga quyib solib, bungacha suvi qaynoq suv quyib bo'lmaydi, chunki buni o'ldirib qo'yishimiz mumkin-da. Qaynab tobi chiqqan suv quyib 10 minutga dimlab qo'yiladi, damlab keyin ichiladi. Marta. Marta. Ey bola. Una enseñanza en escuela,